maftun qalasan nima ko'tarmaysan ha hayron bo'ldim tumi telefon sağlamadı a kim qiladi boshqa kim qibatdi deyman kim qibatdi deyman nima bo'ttilab qopsan 2 kun toshkentga borib a anaqa o'rtalarim bilan hozir alamadik odam bormi o'lingan ha shunga ha e ustingdagi yarashdan hukm bekbarakidan olganimiz a Biz yomon hazilkash deb bo'lmadi. Hazillashayotgan emasman ya. Lekin nima deb bo'lsa umrimda eshitmagan joylar haqida gapirmayman. Kecha anaqadan butikdan oldik. Qanaqa zaramiz? Ey, zaramiz ustingdagi fenga deyman-a. Bo'ptimi senga qilib? To'xta gapmi, eshit gapim bor. Ana Bek baraka 85 mingni krossovkachalar kelibdi. Yur bor olib kelaylik shuni. Voy, tamam qildim, yetmayman. Yomon hazil. Hazillashayotganim yo'q, tugab qolar. Bor olib kelaylik, yur. Men senga o'zim qoraman, sen turib. Eshit, o'zingni ko'tarmayotsan. Bo'ptimi, hayot bo'laman. Ey, men qara. Nima san odamni sharmanda qilyapsan? Ha? Odam podammas ekaning. Ey, ha. Garishka ka gonyak.